Osmonlarda yurganlar, oltin saroy qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Bola oqqush, oq kaptar, dunyolardan bexabar, yovuzlik topmay xabar, bolaga kitob bering. Qing'ir yo'lga kirmasdan, peshonaga urmasdan, kimdir pichoq bermasdan bolaga kitob bering. Internet degan ajdar, simidan oqar zahar, dod demay ro'zi mahshar, bolaga kitob bering. Kel deya imlar tuzoq, qabr qazir qazir choh, ming ming astag'firulloh, bolaga kitob bering. Ko'zi ochiq ko'rmasdan, shayton yo'ldan urmasdan, otadan yuz burmasdan bolaga kitob bering. Xonlar kabi yurganlar, xon saroylar qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Lison ut tayrlarim, yurakka sayrlarim, avliyo zot nurlarim, bolaga kitob bering. Ko'zlarni ochish kerak, g'aflatdan qochish kerak, qanot chiqarish kerak, bolaga kitob bering. Deysiz pul yig'ish kerak, oltinu kumush kerak, Xudodan qo'rqish kerak, bolaga kitob bering. Ko'krak kerib turganlar, ko'rkam saroy qurganlar, ne beray deb turganlar, bolaga kitob bering. Xazini jahon u, kichik Abu Rayhon u, sizga qarab hayron u, bolaga kitob bering. Buxoriy sarvarim u, Termiziy anvarim u, Mahmud Zamaxshariy u, bolaga kitob bering. Navoiyni bilsin u, yoningizga kelsin u, baxtli bola bo'lsin u, bolaga kitob bering. Keskir qilich bo'lsin u, kitobga o'ch bo'lsin u, yengilmas kuch bo'lsin u, bolaga kitob bering.